Assalomu alaykum, hurmatli azizlar do'stlar, biz Samarqand viloyatidamiz. Hurmatli do'stlar, shahar sharoitida hozirgi kunda 300 kvadratdan ziyod mana shu uyning oldi orqa taraflariga do'stlar mana Sirojin akamizni albatta do'stlar o'sha juda trenddagi, fasondagi hozirgi do'stlar eron ishlarini ham yorib tashab, sindirib kelayotgan do'stlar mana shu gibka kamin hisoblanadi. Demak, hozir 300 kvadratdan yuqori bo'lgan maydonimizga keldik. Xudo xolasa, fasadga juda chiroyli ishlab bergan. Do'stlar, ishlari juda ham ko'p. Imkon qadar mana hozir bugungi o'zida ikkita videorolik tayyorlayapmiz. Birin-ketin qo'yamiz, ko'rib o'zlaringiz xulosa chiqarasizlar. Fasadga qanday chiroyli holatda ketayotganligi haqida o'zlaringiz kommentariyaga bittadan yozasizlar. Demak, do'stlar, mana uyning demak holatiga e'tibor beraylik. Qanday husniga husn qo'shib turibdi. Uyni do'stlar, endi yana bitta narsa, hozir mana shu uyda qandaydir stik chizsa ham bu gibka kamin cho'ziladigan narsa. Bunda yorug' hech qanaqa stik bo'lmaydi. 2 sm, 1 sm gacha bildirmaydi. Agarda g'isht qanaqadir shoxlar bo'ladigan bo'lsa, albatta bildiradi. Bu haqda ham hozir Sirojin akamiz o'zlari to'liq ma'lumotni berib o'tadi. Hurmatli do'stlar, albatta sizlarga ham shunaqa ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, uylaringizni mana shunaqa chiroyli fasod holatga keltirmoqchi bo'lsangiz, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Do'stlar, bir narsani e'tibordan qochirmaymiz. Albatta ko'ringizlar, qaysi biri sizga fasod holati, qaysi biri demak holatdagi sizga yoqsa, shuni qilinglar. Endi biz travetin yoki boshqa fasondagi eron ishlarini yomonlash maqsadida emas, biz qilinayotgan ishlarimizni sizlarga reklama qilyapmiz. Albatta, xohishga qarab, xohlaganday qilaverasiz. Demak, hozir ko'pchilik akalarimiz eron ishlarini admin qilib mana shundan foydalanyapti. Sababi hamma tomonlama chiroyli. Shoplari ham, demak, qalinliklari ham, erta stik tushmaslik holati ham ko'pchilik akalarimiz shu tarafi udobli keladi. Undan bo'lsa, hozir Sirojin akamiz o'zlari chiroyli ma'lumotni berib o'tadi. Sirojin aka, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, O'tkir kanal obunachilari. Mana bu kengashimiz bu yer Samarqand viloyat Fatima Kasimovda qilingan, Damlangida. Bu yer 350 kvadratga yaqin. Bu yerda ham uy egasi o'zi uyda emas edi. Uy egasi chet elda ishlaydi. Bu yer ofshi hovlilari bilan, orqalari bilan hamma joyda mana shunday gibka kamin qildik. Mana shunday Eron g'ishtcha fason rangida. Bu yerda o'tkirlik aytib o'tganda Eron g'ishtchadan buni afzalligi, endi baribir to'g'risi ko'plar aytishmoqda g'isht deb. Bunda arzon, 2 barobar arzon Eron g'ishtchaga fason g'ishtchani o'zidan ko'ra bu arzonga tushadi. Lekin buni ham sifati juda ajoyib, juda chiroyli, ko'rinishi ham, ranglarda hech qanaqa unday o'zgarish bo'lmaydi. Misol uchun mana bu yer sho'rlab qolib, yo mana bu yerda rangi o'zgarib, bu g'ishtcha boshqacha, bu g'ishtcha boshqacha bo'lib qolmaydi bunda. Umuman bir xillik ham bir xillik, issiqda ham, sovuqda ham hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Bu narsaga garantiya. Mana bu narsa devor ko'chib tushib qolmasa, buni o'zi tushmaydi. Umuman devorda shunday yopishtirildimi bu, shu holatda qoladi, hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Ichkarilarni ham ko'rsatib o'taylik. Mana bu darvozani ustlariga mana o'zi bu yerda hammasi o'zi qilingan edi, temirdan o'zi koronlar chiqqan edi. Shu prosta tepaga shuni aylantirib o'tib ketdik. Hech qanaqa fason berilmadi darvozani o'ziga. Hozir ichkarilarni ham ko'rsatib o'taylik. Ichkari hamma joy mana shu gibka kamindan, hamma joy. Hech kim buni misol uchun shu uzoqdan qaragan odam gibka kamin yo bir nimaga o'xshatmaydi buni. Birdan g'ishtga o'xshatadi. Shuni ko'rgan odam g'isht terilganmi deb o'ylaydi. Endi 2 yildan beri Xudoga shukr juda ko'p uylar qildik. Pashta 100 ga yaqin obyektlar qildik. Katta uylar, 700 kvadrat uylarni qilib kelyapmiz. Shuna uy topshirilyapti. Chiroyli qilib, zakonni qilib tugatib berib chiqib ketyapmiz. Duosini olib. Mana shu yana ham aytib o'taman, uy egasi norozi bo'ladigan bo'lsa, hech qachon kelib turib video olishga qo'ymaydi. Bo'ldi, shunday bo'ldi, ketdi, yo'qlanib berib bo'ldi. Bu yerda qarang, tumbalarni ham polnusda g'ishtchani o'zidan aylantirdik. Bu Farruh ustalarning ishi. Bironta joyda stek yo boshqa narsa yo'q. Shunchalar g'ishtni aylantirgan ustalar. O'zim qoyil qoldim to'g'risi ustalar ishiga. Birontamda yarimta g'isht tushib qolib yo boshqa narsa bo'lgan. Stek ham yo'q, hech qanaqa. Hamma joy to'liq butun g'ishtdan aylangan. Bu xuddi g'isht terilganda, mana shu tumbalar g'ishtdan ko'tarilganda, g'isht terilganda chiqqan. Mana tepalar ham hamma joy mana shunday tarafda regellar bor, bu yerlar ham o'ng'ista shu g'ishtchani, Eron g'ishtcha fasonda. Hamma joy. Keyin sokulga kelayotgan bo'lsak, sokulimiz yangicha sokul, yangicha fasonda. Bu ham gibka kamin. O'ng'ista hammasi gibka kamindan chiqqan, bu ham gibka kamin. To'kilib qolib, tushib qolib, rangi o'zgarib qolib, unaqa bo'lmaydi. 100% garantiya buni ham. Endi shunday qaraganda
Hozir to'g'risi mana bu kafilni shuni uyda egasi aytdi, shunga o'xshatib chiqarib ber dedi. Men shunga o'xshatib chiqarishga harakat qildik. Endi kommentariyada yozasizlar, shunga o'xshaganmi yo'qmi? Kommentariyada yozasizlar. Endi bu bittanosi bu buni qaraganda bijirda yaltillab turadi, matoviy bo'lib turadi lekin. Prosta mana bu glyansoviy bu. Kafil yaltillaydi, bu matoviy bo'lib turadi. Nega bunda shu uzoqdan qaraganda ikkalasi даже farq qilgani yo'q hech qanaqa. O'zida bo'lib chiqdi. Endi shu qilgan mehnatlarimizga bir ko'rib like bosib, kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar. Keyin mana shu sohani o'rganmoqchi bo'lganlar bo'layotgan bo'lsa, bemalol qo'shib qo'yingizlar. Gipki kamen, termopanel, termotraventin, tomlar ustiga bomboz bog'ish hammasini qo'ldan kelgancha o'rgatib beramiz. Ha, yana nima bu yerda qanday? Mana shuna qaraganda, mana bu tomonga qaraganda umuman g'ishlar ikki xilligi, uch xilligi yo'q. To'g'risi, birinchi o'rinda misol materialni chotga chiqarib bergan bilan usta tera olmasa bu narsani, shuncha material hammasi hech narsa bo'lmaydi. Bir tinga qimmat. Bu yerda mana bu yerga men bir e'tibor qilaylik. Shunchalar chiroyli qilgan, mana. Shu kelib turib, shu qaraganda даже stiklar yo'q-da. Shuna butun shuna aylanib o'tib ketgandek ko'ringanda. Aylanib o'tib ketgandek ko'rinib, yana aytib o'taman, ustalarimiz ozroq qimmatroq ishlaydi, lekin ko'ngildagidek. Hech qanaqa bir zadishka bu, boshqa narsa bu. Hozir ko'plar guvoh bo'lyapman, kuni kecha ham o'zimga telefon qildi. Kuni kecha ham bir joydan gepkamni olgan, usta topib bering deyapti. Ustasi yo'q, gepkamni bor, ustasi yo'q. Lekin u menda misol menga zakaz qilingan bo'lsa, ustasi bilan hammasini o'zim topib beraman. Ustaning uy egasi o'zi gaplashadi narxlarini. Usta puli 40 mingdan 70 minggacha. Buni o'zini narxiga keladigan bo'lsak, bu 80 ming so'm 1 kvadrati. Ichiga kleysi, laki qo'shib beriladi. 1 kvadratiga 500 gram kley, ustidan urilayotgan laki qo'shib beriladi bunga. Bu yerda sokolni variantlar kelayotgan bo'lsa, sokolni variantlar 60 ming so'mdan. Sokolni variantlar 60 ming so'mdan kvadrat. Unga ham shu kleysi laki qo'shib beriladi. Yaxshilab bir umuman hech qanaqa rang o'zgarmasligi shu narsaga garantiya beriladi 100%. Rangi o'zgarmaydi, tushib ko'chib qolmaydi. Bu yerda atkozda eklaydigan bo'lsa, atkozda shkaturkadan mana shunday fason chiqarilgan edi, mana shunday fason chiqarilgan edi. Endi buni qo'parib tashlashga yoki gipkani yopishtirish bu juda ko'p vaqt talab qiladi, ham juda qimmatga tushadi uy egasiga. O'shaning uchun mayli mana shu atkozda hammasiga tramitni sepishni maslahat qilib shunga kelishdik oxiri. Endi to'g'risi aytsam, agar mana bu yerda zaxlat bu ko'chib yo boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, u narsaga men javob bermayman deb aytdim. Endi uy egasi ham rozi bo'ldi, shunga kelib to'xtadik oxir oqibat. Короче, hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib, kommentarlarni ummilatib, endi nasib bo'lsa, Sirojiddin o'z kanaliga ham qo'yamiz bu videoni. Shu kanalga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, hamma mayda-chida qilinayotgan ishlar hammasi qo'yib boriladi. Katta rahmat hammalaringizga.